Xudo xohlasa mana shunday to'y qilish sizu bizga, qolaversa meni muxlislarim hammamizga nasib qilsin. Xudo xohlasa to'y qilgan Baxtiyor hoji buvamiz ham, Ilhom akamizdan Xudo taolo umriga umr, rizqiga rizq qo'shaversin. To'y bo'lganligi to'y bolalar. Xudo xohlasa O'zbekistonimizni ori Sherali Jo'rayevday, Zohid Polvonday, Abdulla Tagriyevday o'zimizni respublikamizni bayrog'ini baland balandlar ko'tarib yigitlar bo'lsin. Xudo xohlasa nasib bo'lsa shu bugun to'ydan ketgandan keyin hammamiz uyga borib duo qilaylikki, bizni ham uyimizga shunday to'y bo'lsin, bizga ham shunday to'y qilish nasib qilsin, bizga ham shunday xayr ihson qilishda nasib qilsin. Befarzandga farzand bersin, bedavlatga davlat bersin. Xudo xohlasa hammamiz uyimizga shunday to'ylar bo'laversin, bir-birimizni uyimizga xursandchilikka borish nasibi ro'za aylasin. Amin. Allohu akbar. Taka yergami? Yo'q, yo'q, ko'taring. Yakka qilmaylasa, muxlislar kamma qo'shaymi? Hayda! Shu zotni ustiga ko'rsatasan. Yerda bakol nima bo'ldi? Ko'rmay qoldi. Yerda bakovi. Yerda bakol men ko'rmay qoldim, ularga kirib tushgan. Qolgan bo'lsa qolliqi. Hayda polvon. Hayda polvon. Hayda. Hayda polvon. Armonga qolma. Ko'rsatib aylasa. Bir Nexia. Muxlislar qo'shuraymi? Bir Nokia. Bir Toy. Kami bormi muxlislar? Ustiga bir tirik ho'kizi ham bor. Hayda polvon. Armonga qolma. Bir Nexia, bir Nokia, bir Toy, bir ho'kiz. Hayda. Ko'rsatib aylasa. Hayda polvon. Armonga qolma ko'rsatasan. Ko'rsatib aylasan, kim bo'lsa ham yakka qilasan. Hayda polvon. Hayda. Armonga qolma ko'rsatasan, cho'zasan. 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 Cho'zasan, tashlama, tashlama, tashlama. Tashlama, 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 tashlama. Tashlama, qamchiga tut, tashlama. Tashlama, tashlama. Tashlama, tashlama, tashlama. Tashlama, tashlama, tashlama. Tashlama, tashlama. Tashlama, tashlama. Bo'ldi. Amin. Allohu akbar. Hammasi tilak qilsin. Oxirgi zotda Arslon polvon soldi. Bormi? Og'aylar, Baxtiyor hoji buvamizni nomidan aytilgan bir avtomobil Nexia, ustiga bir Nokia, bir Toy, bir ho'kizni o'zimizni shahri Sabzdan Arslon polvon, tagidagi ot, Yakkabog'dan Mo'x akamizni mali bilan qabullar ginasini yemdirib endi. Polvonni chaqirib bir Nexia, bir Nokia, bir Toy, bir ho'kizini bering. Bu aka Nexia ustimga bittasi. Давай.